Oddiy kremga qaraganda 2 marta kuchliroq namlantiruvchi va silliq qiluvchi krem va losyonlarni e'tiboringizga havola etamiz. Qo'l va tana uchun mo'ljallangan krem chuqur namlantiradi, yumshatadi va ipakdek silliq qiladi. Teriga tez singadi va uzoqroq vaqt davomida yumshoq qilib, yaxshi hidini saqlab qoladi. Qurishni oldini oladi va xushbo'y hidini 48 soat davomida saqlab qoladi. Terini vitaminlar bilan boyitadi. Tarkibida mango va mandarin ekstrakti mavjud yoqimli mevali hid qoldiradi. Hozirgi havoda terini mukammal himoya qiladi. Kremimizni hajmi 200 gramm, losyonni hajmi esa 260 gramm. Kremni qo'l va tanaga surtish uchun mo'ljallangan. Maksimal natija olish uchun albatta har kuni qo'llashni tavsiya etamiz. Ayniqsa dush qabul qilganingizdan keyin yoki vannadan keyin toza teriga qo'llasangiz juda ham yaxshi natijani olasiz. Teringizni ipakdek mayin qilishini xohlasangiz, bu siz uchun ideal tanlov. Nega aynan bu mahsulotni tanlashim kerak desangiz, birinchi navbatda paraben va sulfatsiz, teriga zarar yetkazmaydigan tarkibiy qismga ega, juda sezgir teriga ham mos keladi. Mahsulotni sinab ko'rishni xohlasangiz, direktdan buyurtmalaringizni yozishingiz mumkin. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor.